Yo salom hammaga do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Dahshat kanali. Bugun biz UFC'ning eng so'nggi va oxirgi xabarlari haqida gaplashamiz. Justin Gaethje Dana White'ga murojaat qilgani, Habib o'zini qaytishi sanasini e'lon qilgani va Conor murabbiydan zo'r taklif. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar, har doimgidek zo'r va sveji oxirgi xabarlarni sizlar uchun yig'dim. Shuning uchun albatta yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar va bitta dahshat like bosmasangiz men boshladim. UFC'ning top va yengil vazni Justin Gaethje UFC 249 bekor bo'lganiga o'zining fikrini bildirdi. Uning gaplari: "Men jangimga e'lon qilinganda kuch va energiya his qildim. Chunki bu jang ko'p e'tibor qaratishni bilardim. Men o'zimni, shahrimni, do'stlarimni, oilamni namoyish etishdan xursand edim. Men yana tinim bilmay harakat qilaman va kelinglar bu oldimizda turgan muammolardan birgalikda o'tamiz. Dana White'ga katta rahmat. Men bunday odam bilan ishlayotganimdan faxrlanaman." deb aytib o'tdi Justin Gaethje o'zining Instagram'da. Endi bo'lsa do'stlar, menimcha Tony va Justin Gaethje kelajakda bo'lmaydi va Tonyning keyingi jangi uch bilayotganlarda Habib Nurmagomedov bilan bo'ladi. Henry Cejudo UFC 250'da jang qilishni xohlamayapti. Henry Cejudo 9 may kuni o'zining chempionlik kamarini himoya qilishi kerak edi va u jangga chiqmasligi haqida xabar berdi uning gaplari. "Mani hamma sparring partnyorlarimga, trenerlarimga rahmat. Buyukning jangi qoldirildi. Buyuk inson boshqa kun qaytib keladi" deb aytib o'tdi Henry Cejudo Instagram'da. Aytib o'taman, UFC 250 mo'ljalga ko'ra Orolda bo'lish kerak edi va uning raqibi Jose Aldo bo'lish kerak edi, ammo Henry Cejudo bu jangni rad etdi. Habib Nurmagomedov Instagram'da o'zini zaldan olingan rasmni qo'yib, o'zining keyingi jangi qachon bo'lishi haqida gapirdi. Uning gaplari: "Sentyabrga uzoq vaqt qolmadi, lekin hammasi sentyabrgacha tugashiga o'zim ham ishongim kelmayapti. Lekin bir jiddiy odam tinch payt tayyorlanish kerak degan" deb aytib o'tdi Habib o'zining Instagram'ida. Habib sentyabrda Tony bilan, Conor bo'lsa Justin Gaethje bilan jang qilsa juda ham zo'r jang bo'lardi. Hamma uchun qiziq, MMA fanatlari uchun вообще bomba yil bo'lardi bu yil va albatta oxirida g'alaba qilganlar bir-biri bilan jang qilsa, ya'ni ehtimolga ko'ra Habib Nurmagomedov bilan Conor McGregor, bu yil biz uchun zo'r bo'lib tugan bo'lardi. Albatta bunga muzeylar fikrlarini bildiringlar. Conor McGregor asosiy murabbiy Jon Kavani UFC'da yengil vaznda Grand Prix tashkil qilish fikriga qo'shildi. UFC ishga qaytgandan keyin ikki jang o'tkazish kerak: Habib Nurmagomedov va Tony Ferguson va Conor McGregor Justin Gaethje deb Instagram'da bir MMA portalda yangilik keldi. Buning tagiga Conor McGregor murabbiy yozib qoldirdi: "Polo final avgustda va final bo'lsa yangi yilda" deb aytib o'tdi. Xuddi boyotgan gapim do'stlar, agar rostdan ham Grand Prix shaklida bo'lsa ham juda ham qiziqarli va intrigaga boy bo'ladi, chunki odamlar finalda kim jang qilishini bilishadi va menimcha hozirda MMA va UFC uchun bu juda ham zo'r jang bo'lardi. Albatta bunga o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar. Sizlar bilan Dahshat kanali bo'ldi. Keyingi videoda uchrashguncha xayr.